bundan oldingi storisimni ham ko'rdinglar Tak, a, tez aytib ketaman sal uyalaman endi bunaqa общий распаковка e, chek qilishlarga buni mani kichkina opamlar видовый piджак sovg'a qildilar buni ko'rdinglar ruqiya bu yerda pandora buni xolajongalar ishxonamizda marketinговый отдел buni o'quvchimlar sovg'a qildilar такой ovqatirgullar hidi kelarekan rahmat kattakon вообще şey yoqdi hamma narsa yoqdi to'g'risi buni bo'lsa shunaqa şun, rosa olgim kelib yurguvdi buni ruxsoruchka sovg'a qildilar shunaqa atir bilan rahmat ruxsorochka спасибо большое честно вот ishonsanglar ishonmasanglar anaqam yo'q edi dadi косметичкаm ichiga hozir mana shunaqa narsalari mashinamga qo'yib qo'yaman и mani любимый rangimda buni rinata sovg'a qildilar buni ertalabki smenim o'quvchilarim sovg'a qilishdi shokoladiklar mazza qilib yeymiz hali buni ham ruxsorichko farzandlarimga sovg'a qildilar bu sovg'alarni bilasizlar yordamchilarim prikol qilishgan и bu yoqda buni sangini sovg'a qildilar qaranglar bilasizlarmi mana shunaqa komplektlarni rosa yaxshi ko'raman так bu bo'lsa уже уже bo'ynimda taqib olganman xloloch sovg'a qildilar ahamiyat bergan bo'lsanglar stаlnoy sog'atim bor edi lekin bunaqasi yo'q edi прям hamma ko'nglimni topishibdi buni akbar marketingviy atdel xurshid opamlar buni bo'lsa akajon sovg'a qildilar и buyoqda krassovka edi krossovkani уж kiyib yubordim sha uchun oq krassovka kecha kiyganim borku o'sha buni munirichka sovg'a qildilar bu yoqda sarelo stordan sovg'alar keldi kattakon rahmat yana dafna ham kelgan uni ishxonamga qo'yganman uje borganda ko'rsataman i bu yoqda yana bitta yordamchimla shunaqa komplekt sovg'a qildilar hamma hammaga kattakon rahmat endi manga kuch quvvat man bularni hammasini joylashtirib tashlayman buni farangizka sovg'a qildilar Shunda qolib ketib qopti o'rtada ko'rib qoldim hozir rahmat assalom.